Mana bu navbatdagi bemorimiz, bular ham qadoq deb kelganlar, lekin mana hozir kusachkalarda yordamida olganimizda ustini mana. Hozir ko'rasizlar mana. Olganimizda mana ko'rinib turibdiki, bu qadoq emas, bu baradavka mana. Baradavkaga xos o'sha kapillyar qon tomirlar. Yaxshilab ochib olamiz. Mana ko'rinib turibdi. Og'riq bor-a? Oyoqsiz ko'p terlaydimi? Yo'q. Umuman. Yozmasam men. Hozir etikda yuraman terlaydi dedingiz-ku. Buni o'zingiz ham ko'rlagansiz-a? Mana bu dermatoskopda ko'rinishi, mana qonaganlari, bu mayda qon kapillyarlari. Mazolni tozalab olganimizdan keyin ustidagi o'sha qadoqlarni keyin yaxshi ko'rinadi. Baradavka tegidagi. Qiziqadi, azot o'zi qanaqa bo'ladi? Mana azot mana bunaqa idishda bo'ladi, suyuqlik bo'ladi. Vaqtaga shimib oladi, suyuqlik keyin bosiladi. Mana ko'rib turganingizdek, mana suyuqlik bo'ladi. Bu mana shu bochkada saqlanadi, azot suyuqligi 200 gradus, 198 gradus bo'ladi. Hammaga ham bermaydi, o'zi maxsus idishda saqlanishi kerak. Ozgina og'riqli bo'ladi. Bitada ketish qiyin bu narsani. Hozir kuydiraman, yana bir hafta 10 kundan keyin yana bitta kelib ketasiz. Xo'p, bu yerda pufe bo'ladi, shishadi. Pufesini rasmga olib tashlasangiz, Telegramdan aytaman nima qilish, xo'p? Bayramdan keyin kelsa bo'lmaydimi? O'zi bir haftadan suvga tegizmaysiz, xo'p? 3-4 kun suvdan asraysiz, qizil zilonkani o'sha kastelyankani surtib turaverasiz.